Maxus TV barcha yangiliklar birinchi bizda, keyin boshqalarda. Xotin qullari sizlarga alohida kontent kelmaydiganlar uyda yoting, nomani oldiga biz mana bugun gudjet qilib bollar bilan aylandik, tepalarda tepalarga aylanib keldik va tog' yonbag'irlarda o'sgan giyohlardan yegan qo'y va qo'zilarni tandirlarini yedik. Sizlar uyda jim yotinglar, bolajon ko'rib desa nima qana bo'lmasizlar. Do'stlar, Bekzodni qidiramiz. O'l mana shu oxirgi o'tirishdan keyin qayqadir ketib qoldi bir momaning orqasidan. Shundan beri topolmayapmiz. Bekzod, Bekzod, qaytgin. Momangning mazasi yo'q, Bekzod. Bekzod qayoqdasan? Achki bilan ham topolmayapmiz. Bekzod, sen ma? O'ldingmi sen? O'ldingmi? Qayt, Bekzod. Qo'ysan qardakda Bekzod yo'q. Akajonim, hurmatli aziz do'stlar, Rossiyadagi oshnalarimiz, mana kelolmagan do'stlarimiz, mana Boysundan, mana 4200 metr balandlikdan sizlarga prямой efirdamiz. Boysundan kelgan mehmonlarimiz, Sangardak tog' yon bag'irlardamiz, Rossiyadagi jo'ralar, oshnalar, hammaga assalomu alaykum. Hammaga omad, kistalarga daromad, uni aytdi azamat. Do'stlarimiz uchrashib turaylik, hamma Rossiyada yurgan oshnalarimiz esa sog'-salomat yetib kelsin. To'ylarga borib maza qilib o'tiramiz. Yaxshidan mehnatga hamdam. Uni aytdi Jean-Claude Van Damme. Sog' bo'linglar. Do'stlarim, yesanaman. Boysundan mana oshnalarimiz kelgan, do'stlarimiz kelinmaganlarga alangalik salom. Boysundan kelgan mehmonlarimiz ishlariga omad, kistalariga sog'-salomat bo'linglar. Do'stlar, oilaviy dam olib, madaniy hordiq chiqarmoqchi bo'lsangiz, oilaviy Lag'mon House ga tashrif buyuring. Manzil Jindrari Park ichi. Sog' bo'linglar. Mana mahatta borqa nomeradir, bir Amerikada ham bunday chaqini yo'q. Chunki u yerda Surxondaryo limoni yo'q. Aziz do'stlar, sog' bo'linglar. С днем рождения. Мы желаем счастья и наилучшего. Дай Бог тебе 100 лет жизни и здоровья. Прилетит вдруг волшебник в голубом вертолете и бесплатно покажет кино. С днем рождения поздравить и, наверное, оставить мне в подарок 500 эскимо. А я играю на гармошке у прохожих на виду. К сожалению, с днем рождения только раз в году. С днем рождения. Поздравляем, желаем счастья. Aziz do'stlar, baliq qovurish jarayoni. Baliqni biz Sangardakdan tutdik. Mana forel degan baliq. Aziz do'stlar, bilmaydiganlar bilib olsin. Juda shirin baliq bo'ladi, daryoning baligi bu. Hammaga alangalik salom va baliq tutgandan keyin chaqiramiz jamoani. Assalomu alaykum yana bir bor. Bayramlar muborak bo'lsin. Kechki sayrda oilamiz bilan Denov ko'chalarini aylanishga ahd qildik. Do'stlarimiz va ko'kalarimizga bugungi katta bayram muborak bo'lsin. Mustaqillik jarayoniga o'zlarini muborak hislarini qo'shayotgan ko'kalarimiz va barcha organdagi xodimlarimizga tasannolar desak ham bo'ladi. Tinchlik uchun va osoyishtalik uchun. Rahmat sizlarga. Sog' bo'linglar. Aziz do'stlar, yotishdan oldin obligatoriy ravishda bir tashlab oling, chunki uyqungiz Thank you.